Turkiston Davlat Universitetining bojalar jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Musiclife.uz taqdim etadi. Assalomu alaykum, Sirdaryodan tashrif buyurib o'qiyotgan o'zimiznikilar. Assalomu alaykum, mana qo'shni viloyat Jizzaxdan kelib o'qiyotgan aziz talabalar. Assalomu alaykum, Surxondaryodan kelib o'qiyotganlar. Assalomu alaykum, Qashqadaryodan. Olur. Gelin bana Cemal Ağabey'le konuşma olayken. Salamlaş olayken. Yaşı yaşı. Boş ver. Yurtun güzel kun sayın. Salam senge dizayın. Muhlisler korunup durun. Sahnada biz bacalar. Salam verdik sizlere. Osman'daki bolalar. Göçme onadır hazırlar. Kıbızı bir bahana. Köksünüzdedir kollar. Salam size. Şarkı. Ana shirin o'tirgan qizlar va misoli gul lolalar shoshmay turinglar. Assalomu alaykum bolalar. Assalomu alaykum. Hey, o'zimiz bolalar har safar qizlarni gapiramiz, to'g'rimi? Qizlar bu safar bolalarni ham gapiraylikmi? Ana ko'rdinglarmi qizlar? Bolalar qizlar sizlardan xafa bo'lgan. Aytaylar, senariyda bor. Qizlar sizlardan xafa bo'lgan. Shuning uchun bugun bolalar haqida gaplashamiz. Tushundingizmi? Yo'q. Keling, hozir bayram bo'lganligicha yana qizlarning mavzusini gapiraylik. Qizlarni bir chiroyli so'zlar bilan ta'riflaylik ularni, maylimi? Qiz bola bu misoli gul, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Gul bo'lgandan keyin u go'zallik timsoli, to'g'rimi? Ha, yo'q. Gul bo'lgandan keyin nima qilish kerak? Ularni upakovka qilib, ochiq sotishdi. Voy, ahmoq, ahmoq, qaysilar bilan aytibsan? Buni biz qizlarni maqtaymiz deding. Bu qiz bolani gulga to'sayapti. Baba soli gul nosini qolib to'kib ketar maqtayapti-ku. Ha. Uni bozorga olib chiqib sotish kerak emas. Ha. Nima qilish kerak? Tekiga berib olish kerak. Aka sizlar kalalar eshitdingiz, nima ahmoqmisizlar? U qiz bola xuncha, nihol, atirgul deyapsizlar. Uni bozorga olib chiqib sotish ham kerak emas, tekiga ham berib olish kerak emas. Nima qilish kerak endi? Chiroylikkina qilib uyga borib to'kib o'tkazib qo'yish kerak. Men qaraylar, mana shu sahnada o'tirgan bolalarni bittasi ham bitta ham uylanmagan, to'g'rimi? Bitta ham uylanmagan. Uylanmaganmiz. Kelinglar, shu fursatdan foydalanib bir o'zimizni reklama qilamiz. Mana shu yerda o'tirgan qizlarning onasi ichida onasi o'ppagan qizlar bormi? Agar onasi o'ppagan qizlar bo'lsa, mana bizda dadasi tepmagan bolalar bor. Bolalar menda sher. Xo'sh, xo'sh. Qizlar menga qarasanglar, oboraman lavashga, endi navbat chekkadagi alkashga. Alkash. Alkash, senga gapiryapti bir narsa de. Ichiy bo'lgan kishiga chiroyli ko'rinar qizlar, qizlar xunuk bo'lmasin deb ichib beramiz bizlar. Assalomu alaykum ahli Toshkent. Qarshingizda xunoq kayfiyat va yangi hazillar bilan bojalar jamoasi. Bojalar jamoasi quvnoq kayfiyatda o'z chiqishlarini davom ettiradi. Bizda keyingi sahna ko'rinishi kutib oling. Hozirgina armiyadan tashrif buyurgan yigit. Marhamat. Hurra! Harbiy xizmatdan keldim deb hozir mana. Bilsiz. Voy, maqtayapsiz? Men Dildoraman, maqtay. Dildora, men hozir harbiy yo'q.
Oğlum eke. Ha oğlum eke emas, Umar mı? Umarca aittim ki benim az farkı yok diye. Devam etmez. Bizdeki yenge sahne korunuşu kutubu olayınki. Barçamızga mağlı ve başlığı olgen diskotekalar kışlokta buladı. Merhamet bocalar talkın edeki kışloktaki diskoteka. Azizler, gelin şehirde küçük bir eksperiment o'tkazamiz. Tasavvur qiling, qo'lingizda chimni piyola. O'zingiz xohlamagan tarzda bu piyolani bexosdan yerga tashlab qo'ying-chi. U chil-chil bo'lib sinadi. Insonning qalbi, uning ko'ngli, hislari albatta quvonch ham mana shunga misol bo'ladi. Ko'nglingizga ozgina bo'lsa-da quvonch olib kirgan, yuzingizga tabassum hadya etgan jamoa bu Bocalar Cemaası! Demek hurmatli muhlislar, biz hozir talabalar hayotiga sayohat qilamiz. Biz birinchi sayohatimiz hozir dars jarayonlariga ko'ramiz. Salom bollar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tushunmadim. Bu nima xon, ha? Forma qani? Galstuk qani? Somcha qani? Somcha. Somcha olib kelmabsan. Hech bo'lmasa, daftar olib kelsang bo'lmaydi, daftar. Omlar nima deysiz? Mana daftar. Voy, beparasat. O'qimagan daftardan qoringa soladimmi? Qanaqa madaniyatsan, tushunmagan ahmoq. Ikkinchi buloq qilganini ko'rmay, tushundingmi? Yaxshi, o'tirib olinglar. Turaverinde. Hoş, demek yoklama kılamız. İyi, tüşünmadım. Jurnal kalı, jurnal. Ağzı bakıyorum. Hey, şaşma. Jurnal özümden geteyim de. Bismillahirrahmanirrahim. Benim yolum, anam ay, gülüm ay, sakine de gözün ay, Demek, hürmetli muhlisler, biz sayohatimizni yana devam ettiramız. Endi sayohatimizni yotoqxona hayotiga bog'ladik. Merhaba. Ben yana necha chiqursan sen? Chiqursman aka. Vay! Necha chiqursan? Birinchi chiqursan aka. Vay, sen birinchi chiqursan, patta kursaklaringa turtilib ketding. Uzr, akajon, bilmay qo'p, uzr. Sharik. Nima u sharik? Sharik bo'lar ekan. Sharik. Sharik bo'lar ekan. Boblarizmi? To'rtinchi kurslar zo'r deb ayt. To'rtinchi kurslar zo'r. Yana bitta ayt. To'rtinchi kurslar zo'r. Menga qara, to'rtinchi kurslardan uchinchi kurslar zo'r deb ayt. To'rtinchi kurslardan ham uchinchi kurslar zo'r. Yig'lamay. To'rtinchi kurslar, uchinchi kurslar zo'r. Baqirmay bo'l. Ey Ishmatov, yana senmi? Taza cho'lga tegding sen ablah. Shunaqa qilmadimi? Shunaqa qilmadimi? O'z sen qo'rimda cho'sang qoldi darsda. Shunaqa qilmay hech qayerga. Nechinchi kursan? Birinchi kursman. Birinchi kursan. Yo'q. Dekan hammadan krasavchik deb ayt. Hayt. Dekan hammadan krasavchik. Demak, biz sayohatimizni yana davom ettiramiz.
Yani talabalarning bir kunlik kun tartibi. Marhamat. Xo'sh, talabalar, ssenariy bo'yicha biz uxlashimiz kerak ekan. Qani hamma yo'q. Stop! Nima bu bardak, a? Nima bu bardak? Bu kvartira-ku. Xo'sh, mayli, davom etamiz. Xo'sh, ssenariy bo'yicha ovqatlanishimiz kerak ekan. Ovqatlanamiz, bolalar. Stop! Stop! Nima bu palapartish? Nima bu palapartish? Aytdim-ku kvartira dedi. Xo'p, bolalar, o'qishga kech qolyapmiz. Avtobus bekatga qarab yuguramiz. Xo'sh, bolalar, avtobusga qaraymiz. Qizlarga emas, avtobusga qaraymiz. Avtobus keldi, avtobusga chiqamiz. Stop! Nimaga avtobusga chiqmadilaring? Chiqmadik emas, sig'madik. Har kuni shu ahvol. 10 ta avtobus kelsa ham sig'maymiz. Xo'sh, bo'pti, taksida ketamiz unda. Taksi to'xtatamiz. Tushunmadim. Sen nima deding hozir? Taksi dedingmi? Axir biz bor yo'g'i student bo'lsak, uchlik stipendiyaga biz bir oy yashasak. Sen bularni ustidan kulmagin. Nima bo'ldi? Qornim ochdi. Ana ko'rdingmi? Sen buni jilatding. Sen bu qora ko'zlarni ustidan kulmagin. Tushundingmi? Hali bulardan kelajakda katta-katta insonlar, büyük-büyük dekanlar, prorektorlar, rektorlar chiqadi. Men bunga ishonaman. Yutish yoki yutish. Shudir kvartira. Azizlar, hozir sahnada ko'rganlaringiz bor yo'g'i bir ssenariydagi hazillar edi xolos. Aslida mustaqil yurtimiz O'zbekistonda yoshlarga juda ham katta e'tibor beriladi. Chunki O'zbekiston kelajagi buyuk davlatdir. Va mana shu buyuk davlatning yoshlari bu bolalar jamoasi. Rahmat azizlar, bolalar jamoasini guldiroq olqishlar bilan olqishlab qo'yasizlar azizlar. Rahmat.